Men bugün juda ham hayajondaman, chunki men ilk xon konsertimni ilk kuni. Biz konsertimizning nomini sizni yaxshi ko'raman deb nomladik. Va albatta jonli ijroda. O'ylaymanki, muxlislarimizga juda ham yoqadi. Shu umid bilan biz bu konsertimizni boshlab qo'yganmiz. Endi bu yog'i Xudo xohlasa muxlislarimizga havola. Konsertimizda ko'proq shu sevgi muhabbatga biz e'tibor berdik. Judayam hayajondaman hozir gapirish, chunki sahnaga o'zi chiqib ketishim kerak. Konsertimizda ko'proq jonli ijroga biz e'tibor berdik, chunki sozandalarimiz bilan biz jonli muxlislarimizga jonli ijroda konsert qo'ymoqlikni reja qilganimizdek, mana bugun biz havola etamiz muxlislarimizga. Endi buni baholash albatta muxlislarimizga qo'yib qo'yamiz, chunki ular o'zlari baho berishadi. Biz qo'limizdan kelgancha harakat qildik, chunki men muxlislarimni yaxshi ko'raman. Konsertim nomini ham bejizga men sizni yaxshi ko'raman deb nomlamadim. Muxlislarim, hamma yaqinlarimni, hammani yaxshi ko'raman. Necha yillar orziqib kutgan kunlarimga
sizler bilen birgelikte yetip geldik. San'atning nonini yeyish qiyin dediler, albatta. Mana shu mashaqqatlarni yengib, sizlarga ilk yakkaxon konsertimni havola etmoqchiman. Ayol borki, xursand bo'lsa ham, g'am qayg'u alam cheksa ham ko'z yosh to'kadi. Men xohlardimki, bu dunyoda g'am qayg'u alam unutilib, ko'zlarimiz faqat xursandchilikdan yosh to'kishligini. Tama tama köz yaşımız sınaydı bardaşımız Tama tama köz yaşımız açar kalp bu yaşımız Tama tama köz yaşımız korga kumarı başımız Tama tama köz yaşımız uçar yaşımız Hamroqdir har vaqt. Mening ezgu mungli xayolim san'at yo'llariga g'arq. Kecha bog'da oy sho'lasi Tushmas edi ko'zlarimga Bargaro boqan o'sha yulduz Qo'nar ko'zlarimga Negadir orzu qadi desa Salamları esler manigar Aman dilde umid var Görüşer miz belki yana göz günü Bergaron bakan uşa yıldız Buna gözler
o'sha yulduz qo'nar ko'zlarimga sen hamun ko'z toylarim visolonlarim esla esla Rahmat. Qo'shiqlarimiz davom etadi. Qani marhamat. Sevaman deysiz u kelmaysiz bir bor. Yuragim dardini bilmaysiz bir bor. Sevaman deysiz u kelmaysiz bir bor. Yuragim dardini bilmaysiz bir bor. Qiyoslashadi. Bahorda bilsangiz, daraxtlar ko'rtak ochadi. Xuddi shunday daraxtlar ko'rtak ochgani kabi insonning yuragida ham sevgi xuddi shunaqa ko'rtak ochar ekan. Bu esa yoshlikning eng gullagan davri. Eng gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda shunda ko'zim ko'rdi bahorni shunda qalbim
tanıdı yanı. En gülegen yaşlık çağımda birgelikte sen açıldın köngül bağımda. Şunda gözüm kördü bahane, şunda kalbim tanıdı yanı. Demedim
kuşlarımız devam etedi. Bilseniz, Navoiy şehrimiz en navqiron yosh shahardan hisoblanadi. Mana shu qo'shig'imiz navoiyliklar uchun. Baxtlashib yillar o'tadi, shahrim ko'rki yanada oshadi. Baxt o'tsa ham yoshdek turadi. Yana do'stlar yig'ildi ko'birga. Yoshlikdan aziz bo'lgan shaharda sozimning ovozidi yerda. Bu qo'shig'im senga atalar Navoiy. Muslimaxon Nurumbetova hamda Flash Dance zamonaviy raqslar ansambli. Bemalol boraveri Muslimaxon, ikkinchi blokka tayyorgarlik ko'ravering. Chapak chalib o'tirmaysizlar. Hali chapak chaladigan chiqqani yo'q bu qiz. Qarsi chaladigan chiqib qo'ydi, qarang, yosh bo'lishiga qaramasdan mana shu chiroyli konsertni dasturxon qilib yozib sizga hadiya etyapti. Bahraman bo'lsin xalqimiz. Va albatta imtihondan o'tayapti. Qarsa yerisi bemalol. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum. Farhod madaniyat saroyiga tashrif buyurib, Muslimaxon Nurumbetovaning ilk bora berayotgan konsertlari, ya'ni sizni yaxshi ko'raman deb nomlangan konsert dasturlariga kelgan aziz mehmonlar, muxlislar, xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat. Muslima Nurumbetova bejizdan mana shu bahor faslini boshlanishiga ushbu konsert dasturini tayyorlamadilar. Sababi bahor fasli kelishi bilan bilasiz, yangilanish fasli bu, yasharish fasli bu. Bahor kelishi bilan nafaqat olam yangilanadi, nafaqat olam yasharadi, balki ayollarimiz ham go'zallashishadi, yanada dilbarlashishadi, yanada latofatlashishadi. Ayollarimiz, ilohim boshimizga omon bo'linglar. Mana shu Muslimaxon hozir liboslarini almashtirib chiqqunlariga qadar ozgina ushlab turishimiz kerak. Sizlarga ushbu she'rimiz baxsh etiladi.
Hayotimiz naqshsani ayol. Ayt bunchalar yaxshisani ayol. Sen guldan da go'zalsani ayol, ayt bunchalar asalsani ayol. Quyosh porlar ko'zingdan ayol. Sirli dunyo o'zingsan ayol. Kulsang, kulsang bizda jon qolmas ayol, kim aytadi jon olmas ayol. 40 jon bilan zurriyot yaratding. Hayot paydo sabringdan ayol, sen tun bo'yi allalar aytding. Tonglar otar qalbingdan ayol. Nur to'kilar boringdan ayol, bol to'kilar labingdan ayol, sen tumariz. Sen deb xonim aylanayin qaddingdan ayol. Sen sayda Nodira Rano ashor sizlar bag'ringda ayol, oyoqlaring ostida jannat. Aylanayin qadringdan ayol. Nozlar etib boqmasangda goh nahot o'tsak bag'ringdan ayol. Ijod shirin, farzandlar shirin, leksan shirinsan baridan ayol. Hayotimiz Rano gulisan, qolishmassan paridan ayol. Oybek senga she'r bitar bugun, termalada yaqindan ayol. Yes, salomat bo'ling Oybekjon. Omon bo'ling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ayollarimizni maqtab, ta'riflab she'r aytdingiz, qoyil. Erib ketib chiqdiz sahnaga. Albatta, bo'lmasa uchun men ham ta'sirlanib ketdim. Haqiqatan ham bizni go'zal ayollarimizday ibola, xayoli ayollar boshqa mamlakatda bo'lmasa kerak. Faqat bolam, uyim, erim deb yashaydigan ayollar bor bo'lsin. Lekin chi Komilaxon, erkaklarimizda ham jamiyatda tutgan o'z o'rni bor. Bor. Bor albatta, bo'lmasam-chi. Bejizdan bejizga biz erkaklar, siz ayollarning yuragimiz. Voy dot. Ostidagi qavrg'adan yaratib qo'ymagan. Ay yashang. Odam ato ham? Ha. Momo havoni. Eng pastdagi mana shu chap qavrg'alardan yaratganlar. Shu uchun ham bizda 17 ta, sizlarda 18 ta qavrg'a. Yoki nabaroq. Shu aytganingizga bir narsa esimga tushib ketdi. Haqiqatan ham o'sha yuragingizni ostidan yaralganligimiz uchun biz ayollar o'zbek erkaklarini rashq qilamizda. Nafaqat biz. Odam ato bilan momo havo. Garchi yolg'iz bo'lganlarida ham qarangki odam ota ovdan kelib dam olayotganlarida momo havo sekingina borib qabrg'alarni sanab qo'yar ekanlar. Yana boshqa qabrg'a yo'qolmadimi deb. Ha, endi biz erkaklarimizni fe'li shunaqa. Yo, bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Erkaklarni fe'liga mana bizda ayollarimiz chidab yuribdi. Bejizga aytmaydilar. Er degani razmeri yo'q botinka. Loyiq kelar ekan har bitta xotinga. Yurgan vaqti loy chaplab olsa aftinga xafa bo'lmang. Erkak fe'li shunaqa. Uyga olib kelganida oshnasi, peshanasida bo'lsa g'urra qashqasi, yo bo'lmasa bir poy tuflisini poshnasi xafa bo'lmang. Erkak fe'li shunaqa. Gar o'g'il tug'sang rahmat aytar onangga. Qiz tuqqanda kirib chimgina yotgin xonangga. O'zing qara, o'zing tuqqan bolangga. Xafa bo'lmaylik, erkak fe'li shunaqa. Qo'shni xotin sepilmagan atirday, yuzlari ham yog'li shirmoy patirday. O'z xotini ko'rinsa bir kampirday. Xafa bo'lmaylik, erkak fe'li shunaqa. Yoshlik payti u yovoyi mustangdir. O'rta yoshda sening shaxsiy ustangdir. Qarriganda ermak uchun pistangdir. Xafa bo'lmang, erkak fe'li shunaqa. Ha, yana xotin olaman deb jo'rtaga hazil qilsa darrov tushmanglar o'rtaga. O'rgilaylar, musulmonchilikda ruxsat ekan.
o'rtaga. Xafa bo'lmang, erkak fe'li shunaqa. Xotin yaxshi bo'lsa, er ko'chada qolmaydi. Er yaxshi bo'lsa, xotin ko'ngli g'ashlamaydi, ko'zini yoshlamaydi. Yaxshi yomon kunida bir-birini hech qachon tashlamaydi. Komilaxon. Labay. Muslima Nurumbetova mana shunday o'zlarini chiroyli konsertlarini hali yuqorida aytib o'tdim. Bahor boshlanishi bilan onajonlar bayrami oldidan yetkazyaptilar xalqqa dedik. Qaysi bir ijod ahli borki, xoh qo'shiqda bo'lsin, xoh she'rida bo'lsin, albatta onajonlarni madh etadilar. Hozir Muslima Nurumbetovaning navbatdagi qo'shig'i ham siz aziz onajonlarga bag'ishlanadi. Yuragidan parcha yurak ko'chirgan, oq ustiga mehrini qo'shib ichirgan. Gar gunoh qilsak, eng birinchi kechirgan onadir ul. Onadir ul. Ul onadir. Yulduzlarga yetmay qoldi qo'lim mening. Bekatlari tayin bilmas yo'lim mening. Yarim bo'ldi asli Dilingizda
tükünlerge gözüm batsın. Derdin gizli olup derdim yığlap yatsın. Onu sızge ait olmayken dertlerim kut. Ota sızge yit olmayken günlerim kut. Maşhurligim dedimagan damlar besyar yosh ulg'aygan sayin o'z yumushimiz bilan hattoki ota-onamiz yodga olmas ekanmizda shunaqa damlar bo'lar ekan yoningdagi eng yaqin do'stingman deb qiyinchilik kuning tashlab ketar ekan senga eng tirgak bo'ladigan bu ota-onang ekan men xohlardimki mana shu zaldagilardan iltimos qilardimki ota-onangizni asrab avaylashlaringizni bizani baxtimizga bir umr yashashligini Allah'dan sonra koyun bunlar. Rahmet. Hoşlarımız da oldu. Kelingende tanavvar Bolib ketarsan lavbar Sen oyun geçkende Davrada yok barobar
Etdi. Şoh-şoh qoşlarımız raqslarga tushishlar mumkin.
susar bağı, yer gelir güzel bağı. Bülbüller susar bağı, yer gelir güzel bağı. Dudağın gülün şası, açılsa bezer bağı. Dudağın gülün şası, açılsa bezer bağı. Ellerini yaptıra kız, eyle de dim açara kız. Ay kaşı gözü kara kız, eyle de dim açara kız. Ellerini yaptıra kız, eyle de dim açara kız. Ay kaşı gözü kara kız, eyle de dim açara kız. Bu konsertimizin namını bejizge men sizni yaxshi ko'raman demadim. Chunki haqiqatan men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Bilen, sızdı yakşı kürmen. Barım bilen,
sevaman. Barım bilen, barlığım bilen, sizni yaxshi ko'raman. Barım bilen, barlığım bilen, sizni yaxshi ko'raman. Muslima Nurumbetova va Shirin xalq raqs ansambli. Sizni yaxshi ko'raman deydim men. Tushunmadim. Sizni yaxshi ko'raman dedi. Ha, qo'shiq dengda? Nomi, qo'shiq nomi. Sahnaga chiqqandan keyin aytayapsizmi debmi? Keldingiz ham o'tirdi lekin. Anshida qaysi sir? Aytdim, o'sha uchun sevaman demadingiz. Ha, Komilaxon. Labay. Mana chiroyli qo'shiqlardan bahraman bo'layapman. Jonli ijro, jonli ohang, yashang, jonli raqs, o'lmang, chiroyli chiroyli liboslar, hammasi qanaqangi chiroyli. Yashang, hozir lekin uchinchi libos kiyib chiqishga ketdi hozir. Albatta, bo'lmasam-chi, tayyorgarlik ko'rgan Muslimaxon bugungi konsertga. Mana jonli sozandalar. Jonli sozandalar albatta. Lekin bular jonli chalayaptimi o'zi? Degan savol tug'ilishi mumkin zalda o'tirganlarda. Tug'ilishi mumkin. Tug'ilishi mumkin, lekin isbot kerak endi. Isbot kerak. Muslimaxon Nurumbetova va Komilaxon mana shu konsertni tayyorlash uchun oho, mana shu sozandalar bilan juda ko'p mashaqqat chekdi. Juda ko'p mehnat qildi. To'g'risiga menimcha bir 100 kundan ziyodroq mehnat qildi mana shu yigitlar bilan qizimiz. Endi samarasini ko'rib turibmiz. Yoqayaptimi? Salomat bo'linglar. Keling, bular bilan bir-bir tanisha olaylik. Mana tanishamiz. Mana shu gitara ushlab turgan yigitdan boshlay. Turishini qaray mana. Bu gitara emas. Nima bu? Gitaraku. To'g'ri, gitara, buni nomi bor alohida. Yo, nomlari bormi bularning? Bor, nomlari. Bas gitara deyiladi. Bas. Bas gitara. Bas gitara. Xo'sh, xo'sh. Bas gitarada eshitib turing. O'tkir Qodirov. Bas, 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 bas. Ha, nima uchun bas dediz? Bas! Ana shundan kelib chiqqan shu bas deyish. Ha, bas gitara shundan kelib chiqqan. Ha, bas degandan keyin mana shu bas gitara bo'lib ketgan. Bu nisbi, bu fasmi? Yo, bu sol gitara bu. Yo'q, yo, solo gitara demoqchiman. Ha, shunday deydi, men chekkaroq qo'yib qo'yaman. Yo, bu solo gitara, bu solo gitaranja bugun konsertimizda me'yoriga yetkarib chalayotgan ustoz san'atkor Ikromjon Saparov gitaristi o'g'illari Sardorbek Nishonov. Solo gitarada Sardor Nishonov, marhamat. Ha, zo'r ekan. Yana bitta bilsin qan. Yo, bo'ldi, bas bo'lar keyin. Voh, hey. Qas zo'r ekan. Endi yuqoriga chiqaylik. Vo, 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 yuqorida bir ajoyib inson borlar. Gavdasini qarang. Sizning gavdangizga mosroq lekin. Yo, bu o'ziga moslab apparatni olibdi-da, instrumentlarni olibdi. Apparat? Bitta emas, ikkita instrument. Ha, musiqa cholg'u asbobi ikkita. Bu bizda mahalliy tilda ioneka deyiladi, san'at tilida bo'lsa sintezator deyiladi bular. Bugun mana shu sintezatorda qo'shiqlarni me'yoriga yetkazib, mana shu yurakdan chiqarib berayotgan musiqa asbobi mana shu sintezator va musiqa asbobining mohir ustasi
Sintezatorda Fozil Davronov. Jonli. Jonli. Oh, ana bu soz menga yoqadi. Qaysi biri? Yuraklarni o'ynatadigan skripka. A? Skripka. Ha. Yo'q, Jo'rabekda aytmayapman, men skripkasini aytayapman. Mana hayron bo'lib qarab turibman. Mana shu skripka haqiqatan ham mana shu qo'shiqlarga o'zgacha jilo beradi, bilasizmi? O'zgacha bir maftullik olib keladi mana shu skripkani kuyi. Mana shu skripkada bugun Jo'rabek Jo'a Murodov. Ribak Murodov ekan bu yoq. Ha, shunaqa. Ana endi bu tarafga o'tamiz. Hozir qarsak chalishdi, endi boshlanadi endi bu yoqda. Xalq qarsak chalishni boshlaydi endi. Sabab zarbli cholg'u asboblarda mana bu tomonda, mana o'ng qo'l tomonimizda zarbli cholg'u asboblar ustalari. Ha, ko'p ala anu tanqir tuqurlarning orqasida yoshini olgandan boshlaylik. Ushkidan. Ha, oqsoqoldan. Faqat qoraga bo'yab olgan. Oho, oqsoqol. Bu inson ustoz san'atkor. Mana shu barabandi shunaqangi chachib qo'yadi bu inson. Barabanda Alisher Rustamov. Yashang. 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 Salomat bo'ling. Gap yo'q sizga, oqsoqol. Lekin bu yerda men tushunmadim. Mana bolalar bog'chasi nima qilyapti bu? Bolalar bog'chasi nima qilyapti? Mana o'yinchoq sanakimi? Bor o'ynab kel bolam. Nima qilyapsan? Chop bir aylanib kel deb. A, chalasanmi? Voy, bu ham mohirmi? Bu chala emas, chalasanmi deysiz? Butun bu yigit. Bu yigit butun. Bu yigit ot izini toy bosar deganlardek hozircha maza qilib reklama qildim, maza qilib mana shu barabandi chaldilar Alisher Rustamovni davomchilari. O'g'illari. O'g'illari. Bugungi konsertimizda tavlakda Kamronbek Rustamov. Yasha. Ey yasha. Dadangga o'xshab mo'ylaving chiqdi-yu, hali soqoling chiqmabdi. Ha demay, ha demay. Mana bu yigit tanidingizmi? Bu yigit tanidim. Yaqindagina uylandi. Ha, Karimbek. Uylangandan beri bilmayman, kuchi ketganmi, oldingidek chalanmayapti. Kango, dovullar nima? Oldin zarb bilan chalaydi-da, hozir zarb uncha yo'q lekin. Bor, bor, bor. Qani bitta chaling. Bugun bu yigit ikkita musiqa asbobini chalayapti, ham nog'orada, ham kongoda, ham dovulda. Qisqasi qo'liga nima tushsa o'shani chalayapti. O'shani chalayapti. Yosh, umidli, iste'dodli sozanda Karimbek Mahmudov. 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 Ey yashang. Salomat bo'ling. Oybekjon, kechirasiz, bitta narsani tushunmadim-da. Nimani? Bugun Muslimaxon Nurimbetovani konsertimi? Hmm. Farhod Saidov nima qilyapti? Yo, Farhod Saidovni davomchisimi bu? Yo'q, ha, men davomchi bo'lavermaydi-ku endi. Endi bilmasam. O'xshash chehra, o'xshash chehra. Ha, shunaqa. O'zimizni yigit, tilla bola bu bola. Tilla bola? Ha. 4 ta 9 mi? Yo'q, ey. Bugun doirani chiroyli qilib, me'yorda chalayotgan va barchamiz yaxshi taniydigan, hurmat qiladigan ajoyib inson. Oybek Tillayev doirada. Yashang. Salomat bo'ling. Ana, jonli ijroda bo'ldi hammasi. Albatta, bular barlari mohir sozandalar. Marhamat. Ha!
Va albatta xush ovoz xonanda Muslima Nurimbetova. Sen bilen bir u, hey!
muhabbat ori şirin jarayla gay samo bağrida yulduzlar mayin sözlarsa aşık gözleri kemalek raylar ayla gay. Bahar, en güzel bahar, çünkü gülzar, sonma gezin har. Sevgi bahar, dünlerde yaşlı geymendu. Sevgi bahar, dünyada sevgilenim u. Sevgi bahar, dünlerde yaşlı geymendu. Sevgi bahar, dünyada sevgilenim u. Sevgi bahar, dünlerde yaşlı geymendu. Sevgi bahar, dünyada sevgilenim u. Marvarit Xalq raqs ansambli. Kattakon rahmat. Sağ bo'linglar. Keyingi qo'shig'imiz zaman davraga chaqirmoqchi bo'lgan insonim mana shu darajaga yetkazgan, ya'niki professional qo'shiqchi darajaga yetkazishimda katta o'z hissasini qo'shgan ustozim Nihol Davlat mukofoti sovrindori Sherzod Davronovni taklif qilaman. Albatta qarsagilar ostida. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz qo'shiq shinavandalari. Bugun avvalambor Muslimani mana shu ilk yakkaxon konsert dasturi bilan tabriklayman. Albatta ustozlardan nima bularga oq yo'l. Ilohim mana shu konsertlari har yili mana shunday davom etaversin, muxlislari ko'payaversin. Nafaqat Navoiy shahrida, balki respublikamiz bo'ylab konsertlari bundan ham ko'p bo'laversin. Istiqlol saroylarida konsert berishlik nasib etsin. İcadiy barkamonlik ve hazır duyet biz tayyorlaganmiz Muslima bilan birgalikda. Marhamat, tinglab tomosha qilinglar. Albatta hammamiz bilamiz bu qo'shiqlarni birgalikda. Biz bilan birga. Marhamat. Siz bilgan ve ko'rgan hind kinofilmlaridan qo'shiqlar. Hal gali badal rahi khairu zindagi chao hai kabhi kabhi hai doob zindagi har pal ke ha ji bar jiyo jo hai sama kal ho na ho hai gali badal rahi hai doob zindagi chao hai kabhi kabhi hai doob zindagi har pal ke kha ji par jiyo jo hai sama kal ho na ho har se gila legi hi sari duniya Japan se lege Russia, Australia se lege America. Dekha hai pyar ka sapna, dil kya hai koi apna, dil chahe kal ek sahiya, ek jalsiya. Made in India, made in India, ek dil chahe ra made in India. Oh, made in India, ek pyar hai suriya, ek dil chahiye da made in India. Lehra ke, barkha ke, lehra ke, barkha ke, barkha ke, lehra ke, aage laga ke, dilo ko jala ke, kero mein shara, sharara, sharara. Sharara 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 main hua sharara rara sharara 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 sharara
sharara sharara आते हैं खोबा से टल की जैसे जन्नत में रहते हैं देखते हैं सब तू हासे जैसे सब खागो सहते हैं तू लगता है अपना ये सच है या है सपना तेरे लगता है फिर होना जासूस मैं दिल को सुन Disco dancer, I am a disco dancer, I am a disco dancer. Zindagi mera gaana, medicina divana. Dochmo, tomacho, Amerika chunachko. I am a disco dancer. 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 Lariki hasina ho. Lariki hasina ho. Hoy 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 hoy. Lariki hasina ho. Dil arkana janane ho. Dil milko par zameen niche. Aasman ho. Niche aasman ho ladki haseena ho hoy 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 ladki haseena ho dil arkana jaman ho dil mein likho par zameen niche aasman ho niche aasman ho la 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 Sherzod Davronov. Muslima xonim Nurimbetovaga. Chiroyli qarsanglar. Rahmat. Davom etamiz. Ana endi Xorazm lazgisi yuragida o'tib borlarni raqsga taklif etamiz. Alıp oynalı, naza salıp oynalı, devre alıp oynalı, yey, naza salıp oynalı, lezgi çalıp oynalı, yey, oynap kolun oynalı, lezgi çalıp oynalı, yey, oynap kolun oynalı. Zaman oynalı, zaman
naza salıp oynalı, devre alıp oynalı, ey naza salıp oynalı, lezgi çalıp oynalı, ey oyna polen oynalı, lezgi çalıp oynalı, ey oyna polen oynalı, devre alıp oynalı, naza salıp oynalı, devre alıp oynalı. Yeah.
Muslima Nurumbetova hamda Marvarit xalq raqs ansambli. Muslima Nurumbetova ushbu konsertlarni o'tkazish uchun kimiki yaqindan yordam qilgan bo'lsa barchaga Navoiy viloyat hokimligiga, Navoiy kon metallurgiya kombinatiga, O'zbek Navo estrada birlashmasiga, Farhod madaniyat saroyi direktori Nikolay Petrovich Sisoyevga, Pardoschi Hayitgul xonga va barcha yaqindan yordam bergan insonlarga o'z minnatdorchiligini bildirib qoladi. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. İlohim, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Sizni yana va yana yangi-yangi konsert dasturlarida kutib qolamiz. Xayr, sog' bo'ling.